mehribonligiga oyim. Sababi chunki ular ichimlikka yo'l berib, meni o'sha yerga tashlab ketganlar. Da 3 yoshligimdan olib kelib tashlagan. Oyim bir marta telefon qilgan, boshqa telefon qilmagan 10 yoshimda. Nima sababdan? Sababi chunki oyim qamoqqa tushib qolgandilar. Qaysi ishlar uchun? Mani ota-onam vafot etib qolganligi sababli mehribonlik uyiga tushganman. Qo'mi qarindoshlar bo'lmaganmi? Mani oyim vafot etib qolganlar. Aha. Keyin dadam ishi bizani qaramaganlar, keyin bizani olib kelib tashlashdi. 10 yoshdasiz, demak 3 sinf bolasiz. Aha, maktabda baholar qanaqa? Yaxshi. Qaysi fanlardan ko'proq yaxshi, qaysi birdan yomon? Matematikadan. Matematikadan 2. Yaxshi. Yana? Ingliz tili. Aha, mehribonlik uyida o'rtoqlaringiz bormi? Albatta. Kim kimlar bor? Mani o'rtoqlarim Ayub, Yavjid, Farrux. Aha. Hamma keldim bugun? Hammamiz yarimtamiz. Yarimtasi. Siz kelmaganlarga salom yo'llashingiz mumkin kamera orqali. Tushunarli. Mehribonlik uyidagi hammaga salom. Mehribonlik uyiga kelgan kuningizni eslay olasizmi? Mehribonlik uyiga men Mehribonlik uyiga 2017 yilda kelganman. Bundan demak 4 yil oldin. Ha. Kim olib kelgan Mehribonlik uyiga? Mehribonlik uyiga oyim. Sababi chunki ular ichimlikka yo'l berib, meni o'sha yerga tashlab ketganlar. Ko'p aroq ichardilar. Ha. Sizga nima deganlar? Mashinada turib turken kelaman deb aldaganlar. Ma'lumotlarga ko'ra, onangiz jazoni ijro etish muassasasi qamoqxonada bo'lgan ekanlar. Albatta. Qaysi ishlari uchun bilasizmi? Ular ichimlikka yo'l berib, ishga chaqirishganda borganlar, ham ishga keyin kechroq kelganlar. Qamoqxonadan chiqqanimda sizni olib ketaman deb va'da berganmidilar? Albatta. Undan keyin kelganlari yo'q. Yo'q. Mana oyingiz haqida ko'p gapirdingiz. Adres qayerdalar? Adam Rossiyadalar. Mehribonlik uyida ekanligingizni biladilarmi ular yoki bilmaydilarmi? Bilmaydilar. Bilmaydilar. Sizni masalan singlingiz, opalaringiz ham bormi? Opam bor. Ular qayerda? Ular ham Rossiyada. Opis, dadis, ularga nima deysiz? Ularga sizlar ham qaytib kelinglar meni ko'rishga derdim. Mehribonlik uyida sizni olib ketaman deb birorta oila kelsa, xohlaymisiz? Albatta. Qanaqa oila bo'lishni xohlaysiz masalan? Ko'ngli yaxshi, o'z bag'rida ushlab turadigan. Yana? Yana o'z aytgan ishini albatta bajaradigan. Va'dasida turadigan. Ha. Tushunarli. Bizni ko'rsatuvimizni masalan oyingiz ham ko'rayotgan bo'lishlari mumkin. Albatta. Ularga aytar gaplaringiz bormi? Aytar gapim bor. Oyim, meni olib keting, men sizni yaxshi ko'raman. Demak, siz ulardan xafa emassiz? Yo'q. Tushunarli. Mana siz katta bo'lsangiz kim bo'lmoqchisiz? Men doirachi. Doirachi. Demak, mehribonlik uyini 16 yoshingizda bitirasiz. Shunaqami? Bitirganingizdan keyin 20 yoshdir, balki 25 yoshda uylanasiz. Farzand ko'rsangiz, qanaqa ota bo'lasiz siz? Men o'zimni o'g'limni tashlab ketmaydigan, o'z bag'rimda ushlab o'tiradigan ota bo'lardim. Studiyamizda yana bir mehmonimiz bor. Mansur Mamadaliyev. Taklif qilamiz, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Kayfiyatingiz qalay? Zo'r. Siz ham Chirchiqdanmi? Ha. Mansur, necha yoshsiz? 7 yoshdaman. Oho, 7 yosh bo'lsa, demak bu yil 1 sinfga bordingiz. Ha, menga maktab yoqyapti. Maktabda har kuni 5 savolman. Meni bu yerda 3 yoshligimdan olib kelib tashlagan. Oyim bir marta telefon qilgan, boshqa telefon qilmagan. Oyim tug'ilgan kunimda oyim keladi deb o'ylagandim, lekin oyim kelmaganlar. Lekin oyimni baribir ham yaxshi ko'raman. Mendagi ma'lumotlarga ko'ra, onangiz jazoni ijro etish muassasasida qamoqxonadalar. Ha, oyim qamoqxonadalar. Lekin chiqqandilar. Ha, lekin chiqqandilar oyim. Xo'p, chiqqanlardan keyin olib ketaman deb va'da berganmidilar? Ha, olib ketaman deb va'da beruvdilar. Lekin olib ketmayaptilar. Hozir bugungi ko'rsatuvimizni ko'rayotgan bo'lishlari mumkin. Ularga nima degan bo'lardingiz? Oyim, meni olib ketding, siz yaxshi ko'raman deyardim. Xo'p, agarda ular kelmasalar, boshqa birorta oila sizni farzand qilib olmoqchi bo'lsa, rozi bo'lasizmi? Ha, rozi bo'laman. Qanaqa oilangiz bo'lishini xohlardingiz? Yaxshi bo'lishini xohlardim. Siz o'z yaxshi o'g'il bo'lasizmi keyin? Ha. Nima deb va'da berasiz masalan? Oyim, men maktabda 5 olib, aqlli bo'lib yuraman deyardim. Ko'proq nima haqida gaplashasizlar o'rtoqlaringiz bilan? Oila haqida gaplashardim. Siz nimalar deysiz? Agar oyim bo'lganda bizni olib ketardi deyardim. Ular nima deyishadi ko'proq? Zaniyam olib ketishardi deyardi. Mansur,
Geleceğe kim bulmakçısınız? Geleceğe de asker bulmakçımın. Vatan himayecisi mi? Ha. Çınarlı. Mehribanlı uyudu bana ortaları izi ap geçişedin mi bazı da? Ha ap geçişerdi. Kim ap geçti ahir gümertti? İşo devlen Danyor. Ümmi selam yollayız mı? Ha. Yollay. Danyor selam. İşlerin kılı. Sağındayız mı kesin mi? Ha. Studiyamızda üçüncü kahramanımızın teklif kılamız Riyana Betaşeva. Merhamet. Assalamu alaikum. Şükürsüz. Riyana. İsminiz mi anasını mı? İsmim anası bilmiyim. Bilmiyorsunuz. Yaşınız ne çıda? 15'te. Studiyaya geliş, o sağlık şeyinizle geldiniz mi çıkıp? Yok ki terbiyeçiyle mecburlaştın mı? Yok, sağlık şeyim bilmem. Buna kadar mı çıkıp? Yok. Hop, ne yaşınızda mekhribar köyüye gelsiniz? 10 yaşımda. Ne sebepten? Sebabı çünkü ayım kamuka düşüp geldiler. Kaysa işler için? Anlığını bilmiyim. Halalarız, ambalarız, adayız, apayız, akalarız yok mu da? Halam bilem, yaşayıp durardım. Kiyin bana reis gibi bilgen, reis bana ise mekhribarı köyüye yönetken. Hayır yaşadığıyla? Bege battı. Ayız mı? Kaçan çıkardı? Yok ki çıkan mı? Uca çıkıp geldi, 26. mayda. Şu yıla? Ha. Geldiler mi siz aldınız ki? İkime de geldiler. Ne dediler? Ne hakkı yapıştılar kopra? Ula ettiler, ben seni soğundum kızım. Seni yakında yapıp gitmem dediler. Lekin hazır uy meselesi de maması var, şimdi yapıp gitmeyettiler. Mesela siz kapı katı koyuyorsunuz, ne kadar tasar kıladı böyle gözü? Mesela yenge böyle gelişedi. Benim şu hafta, lab, iki hafta, belki bir ay yığılıp uyduklarını soğunsa gerek. Bundan keyinçi? Konuk mıydı? Keyin, aslında sekin konuk işte başlıydı. Biz bilem dostlaşadı. Koprak sırrını dostları gaitadı. Kaç mektepte okuyorsunuz? 10. mektep. 10. mektepte. O yerde demek, Mehribanlı Köyü terbiyelenmişleri var, okuyucuları ve aileliyle var. Ha. Aileli okuyucular, sınıfdaşlarız, birer bir gapirgen gapiradı mı, yoki onak gap yok mu? Yok, çıkacağım da. Dostlaşamız kardı. Şunarlı. Koprak nömeler ya havas kılasız? Ayım bilem. Bitti uyuda oturup gaplaşıştı. Ne hakkı gaplaşış kis geledi ayız bilen Koprak? Ona cüda katlık soğun gelin mi? Cüda yakış görüşün mü? Etken bulardım. Ayız hakkı kop gapirdiyiz. Adiz kayırdılar. Adam bedarak. Bilmiyor kadar yine. Eslisiz mi olsun? Yok. Ne yaşınızda bedarak yok ol gelin? Küçük neydim o payet? İslamiyim ben. Kaliz. Bilen yaplaşmadınız mı şu payette 10 yaşınızda? Mecbur buldular mı? Mecbur buldular. Karar olmazdılar bence. Ozu yaşıyordular. Hatta ki şu stüdyoda hem ayrım bolalarning ota-onasi bilan munosabati yaxshi emasligini ko'ramiz. O'smir yoshda bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa o'sha maktab o'quvchisi, menga bunaqa ona kerak emas, menga bunaqa ota kerak emas deydiganlar ham bor. Mana shu studiyaga kelib, hattoki gapirganlarni ko'p eshitganman yoki boshqa holatlarda ham. Ularga nima degan bo'lardingiz? Ota-onasini yaxshi ko'rishini, ota-onasi qanaqa bo'lsa ham baribir u o'zini onasi, o'zini otasi baribir bag'rida bo'lib yashagani ma'qul. Ota-onasiz juda qiyin bo'ladi. Butun atrof boshqacha bo'lib ko'rinadi. Qiynaladi odam. Siz kelajakda ona bo'lsangiz qanaqa ona bo'lasiz? Mehribon. Mehr o'zim va balamga mehr berib, bag'rimda o'sib, o'stirib, hech qayoqqa tashlab ketmasdan o'zim bilan o'tirardim. Mehribonlik uyida hozir adashmasam 100 ga yaqin bolalar bor-a? Balki undan ham ko'proqdir. Ko'proq nima sababdan tashlab ketishadi? Ota-onasi qaror olmagani uchun tashlab ketadiganlar bor. Yoki ota-onasi qamoqdagilar ham bor. Tez-tez yig'lab tursa kerak. Ovutganingizda nima deysiz masalan? Xotirama oyim albatta o'zgarib, sanab ketadi. Ota-onasi baribir oying, otang baribir muhim. Ular sani aldi. Mana boshqa birorta oilalar olib ketishga harakat qilganmi? Yo'q. Xohlaymidingiz? Yo'q, chunki oyim meni baribir olib ketadilar. Yaqinda bitirasiz menimcha. 9-chi sinfman hozir. Aha. Bir yildan keyinmi? Ha. 16 yoshda. Bitirib ketaman. Hop, rejalar qanaqa? Birinchi bo'lib mohir dizayner bo'lmoqchiman. Uning uchun yaxshi o'qib, kelajakda nasib qilsa, yaxshi ko'ylaklar yoki biron bir anaqalar qilib chiqarishga harakat qilaman. Yana bir mehmonimizni taklif qilamiz, ruxsat bersangiz. Jasmina Esonova, ularni ham demak bizga aytib bermoqchi bo'lgan hikoyalar bor. Marhamat. Assalomu alaykum. Mehribonlik uyidagi hamma qizlar shunaqa iroq do'ppi kiyinib yurishadimi yoki faqatgina studiya uchunmi? Yo'q, har bayramda har xil kiyinishadi. Bayramga moslab kiyinishadi. Tushunarli. Mehribonlik uyi biror bir hududda joylashgan bo'lsa, uni atrofida yashaydigan odamlar, mehribonlik uyidagi ayrim o'quvchilar juda yomon.
tashqariga chiqib, tamaki chekish mumkin yoki bo'lmasam urushqoq bo'ladi deyshadi. Yo'q, biz o'n narsaga qo'shilmaymiz, chunki bizda hamma odobli, hamma bilim olgan, tarbiyachilar unaqa bizga. Lekin bo'ladi hamma joyda. Yo'q, hali unaqasi bo'lmagan, chunki hamma mana bizni kattalarimiz bitirib, hammasi institutlarga kirib ketishgan, hozir hammasi institutlarda o'qib yurishibdi. Hali unaqasi bo'lmagan. Deylik birortasi qoidani buzsa, odobsizlik qilsa, uni qanaqa qilib tartibga chaqirasizlar? Yo'q, hali unaqasi bo'lmagan. Bo'lsa, Amirxon biladachi boshqacha muhitda, bu yerda mana Chirchiq mehribonlik uyi tanish. Bilasiz, ko'p boramiz. Bularda o'sha qanaqadir jipslik bor, bir-biriga o'sha mehribonlik uyini bir oila deb bilishadi bular. Ki bu oilani o'ziga xos bo'lgan qadriyatlari bor. Ularda shu narsa yo'lga qo'yilgan. Shuning uchun mehribonlik uyida juda ham kam bolalar jinoyat sodir etadi, huquqbuzarliklar ham juda kam bo'ladi. Qizlar ham mana shu xayoliy, iboli bo'lib ketadi. Bu endi yillar davomida shunaqa shakllanganda. Tushunarli. Yoshingiz nechida hozir? Yoshim 15-da. 15-da mehribonlik uyiga qaysi yilda kelgansiz? 2017-yil mehribonlik uyiga kelganman. Nima sababdan? Mani ota-onam vafot etib qolganligi sababli mehribonlik uyiga tushganman. Qo'mi qarindoshlar bo'lmaganmi? Faqat akamlar bor. Akamlar bu yili bitirib, hozir filologiya fakultetida o'qiyaptilar. Aha, rejalar qanaqa? Xudo xolisa rejalar katta bo'lgandan keyin advokat bo'lmoqchiman. Ko'p ota-onalar majburlikdan, sharoitsizlikdan, imkonsizlikdan, demak, mehribonlik uyiga farzandini tashlab ketdim yoki tashlab ketish qaroriga kelishadi. Yo, u to'g'ri emas. Mana hozir hamma bolalar mehr qilsa, oila bilan baxtli bo'ladi. Hech kimga aytmayman, mehribonlik uyiga tashib ketinglar deb. Mehribonlik uyi ham yaxshi, mehr ham beradi qo'ldan kelgancha, ota-onada qolmas. Mana ota-onalari vafot etgan bo'lsa, tog'a, xola, amma, amakilar, qarindosh urug'lar xabar olib turadimi? Har holda jigarini bolasi. Bizda o'zbekchilikda jigarchilik, ming yilchilik, u hech qachon etni tirnoqdan ajratib bo'lmaydi-da, bolam. Bormi shunaqa qarindoshlaringiz kelib xabar olib, jigarimi bolasi nima qilyaptimikin bu? Yo'q, meni faqat akamlakam meni xabar olib turadilar. Xola, ammalaringiz ham yo'q-a? Yo'q. O'zi bormi hayotda? Hayotda bor, kelishmaydilar meni yonimga. Yana bir narsani so'ramoqchiman. 10 yoshgacha bo'lgan oilangiz bilan bo'lgan voqealarni menimcha eslasangiz kerak. Ha, men buni eslayman. Meni oyimlar tug'ilgan kunimda oxirgi marta tabriklaganini eslayman. Ertalab soat 12'de tabriklaganlar, "Men seni yaxshi ko'raman qizim, men seni yo'qotishdan qo'rqaman" deganlar. Adiz branch. Men oyimlardan keyin adam 2009 yil o'tib qolganlar, meni adamlar 3 oyligimda tashib ketganlar. Tushunarli. Mehmonlik uyidagi biror bolani olib ketishga ota-ona kelsa, ya'ni yangi oila, kuzatish jarayonlari qanaqa bo'ladi? Mana masalan, mana kimdir oila olib ketmoqchi bo'lsa, men aytaman, ota-onani gapiga kirib yur. Hech qachon yomon yo'lga qo'shilib ketma. Bizni hech qachon unutma. Biz seni yaxshi ko'ramiz, deymiz. Yoshroq mehribonlik uyidagi bolani olib ketishmoqchi, nimalarni so'raydi? Ota-onadan qanaqadir talablar qo'ysa kerak bola ham. Faqatgina ota-ona olib ketmoqchimiz, xo'p, deb rozi bo'lib ketmasa kerak. Ko'plar shunaqa deydi, menga mehribon ota-ona kerak, mehr bera oladigan ota-ona kerak deb. Asrab olmoqchi bo'lgan ota-onalarning talabi qanaqa bo'ladi bolaga nisbatan? Ular so'rashadi, yaxshi o'qiysanmi? Senga qanaqa ota-ona yoqadi? Mehribon, shunaqa deb so'rashadi. Hech bo'lgan birortasini olib ketib qolib, keyin oila yoqmadi deb qaytib kelish holati. Assalomu alaykum. 12 yil faoliyatim bor. Bilasizmi, mana shu hozir aytayapsiz, men bu bolani saqlab olgandan keyin qaytarib kelish holatlari bo'lganmi? Bizda juda ham ko'p bo'lgan, ayniqsa bilasizmi, mana yaqinda o'zimning guruhimga 2,5 yoshda kichkina bolalar bu domalyutkadan olingandek bola 15 yoshga kirganda u bolani qaytarib olib kelib berdi oyisi. Nima uchun? Savolimiz u kishining yoshlari qatori, mani ko'zim ko'rmay qoldi. Undan keyin davlat tomonidan hech qanaqa yordam qilinmayapti. Bilasizmi, hattoki shunchalik anaqa ertaga uyim bunga qolib ketadi deb u ayol ism, familiya, hamma narsasini qaytarib bergan. Eski ism, familiyalarigacha. Lekin shu bola ayni mana shu yangi yil kuni bizaga anaqa qildi, 15 yoshli qiz, mana hozir kollejga kirdi, даже man haqiqat baribir onam deydi. Bilasizmi, 13 yil baribir o'sha ayolni tarbiyasini ko'rgan u-da. Men aytaman, siz onasiz. Shu bolaga shuncha yil baribir mehr berdingiz, qanaqa qilib? Hattoki masalan, uyingizda qo'pollik bo'lsa hamchi bitta mushuk itni boqsangiz hamchi o'shanga mehringiz tushadi. Siz qanaqa qilib anaqa qilyapsiz? Mayli, yo'q, men sharoitim yo'q, men buni anaqa qila olmayman. Shunaqa bahonalarda har qanaqa. Men aytdim, manaki o'qishga ham kirgizdik buni. Mana kollej, o'sha siz aytgandek, o'sha bank kollejida o'qishini xohlayman dedingiz, bank kollejiga kirgizdik, o'zini stipendiyasi bor. Yoshi katta qiz bola, bemalol sizga yordam qiladi. O'sha ko'zingiz o'tmay qolgan bo'lsa, bitta ko'zingiz. Bu qiz bemalol sizdan qiladi. Bunga pampers to'xmaysiz, yosh bola emas. Bo'ldi, o'zi katta bo'ldi, shuncha yil mehr berdingiz.
erta ota-onasini topsa-da uyimni egalik qilsa nima qilaman? Bu bilib qoldi. Mehribonli uydan anaqa qilganda. Men aytaman, voy, menga qarang, mayli bilsa ham, lekin sizga qarang, onam deb talpinyapti bolada. Bilasizmi, u qizni mana shu o'ziga kelguncha vaqti keldi, bir haftalik uyimizga bormadim-da. Men masalan shu qizni o'sha moslashtirib, qiyin narsa. Faqatgina kechasi kunduz, hattoki ovqat yemay faqat oyim o'sha oyimga ketgim kelyapti deb bari tasavvur qiling, bari 15 u o'sha ayolni ona siymosida ko'rib katta bo'lganda bir xil mana shu ota-onalarga men bitta maslahatim bor, mana shu farzand olaman deb ko'kragini kirib, bola olaman deb kelishatda bitta narsa. Bu bozordagi qanaqadir matoh emas bola. Buni ham o'zini yuragi bor. O'ziga yarasha orzu-havaslari bor, o'ziga yarasha erkaligi bor. Tushunarli, yana bir savolni bermoqchiman. Bugungi kundagi mehribonlik uyidagi bolalarning 90% ota-onasi hayot deyishadi. Albatta. Hayot, lekin mana shu ko'pincha hozir mana farzandlikka olinsin, oilalarga berilsin deydi. Bilasizmi, o'sha ichkilik bilan anaqa qilgan bo'lsa ham, kasalman, o'sha qamoqdagi ota-ona, ana o'sha ota-onam bor deydi baribir bular. Xohlaysanmi mana shu oila senga kelishib tursa? Yo, oyijon, xohlamayman. Oyim boru deydi. Hozircha men aytaman, men bolalarni oilaga emas, ona otalarni o'sha ona ota bo'lishga, bunaqa bolalarga ota-ona bo'lishga tayyorlash kerak. Voy, unaqa qildi, aytganimni qilmadi. Unaqa bo'ldi. Biz aytamiz, siz nima xohlaydingiz? Bular nima sizga plastilindagi anaqami? Qanaqa joyga ana qilsiz? Bola yo'q, vaqti kelsa kerak bo'lsa o'zimiz bolamizni nimasini vaqti kelsa ko'tara olmaymiz-da. Rahmat katta. Yana bir mehmonimiz bor, ruxsat bersangiz taklif qilamiz. Maksim Lameshev. Marhamat. Assalomu alaykum. Xo'shgapsiz. Yoshingiz nechida? 13. Mehribonlik uyiga necha yoshda kelgansiz? 2,5 yosh. 2,5 yoshingizda. Olib ketishga harakat qilishganmi sizni masalan birorta oila? Yo'q, nafasi bo'lmagan. Xohlardingiz? Yo'q. Nima uchun? O'zim ma'nom bor. Bilasizmi borliklarini, ko'rganmisiz, eslaysizmi? Ko'rmaganman, bordir deb o'ylayman. Aha, tushunarli. Mehribonlik uyida sizga ko'proq nima yoqmaydi? Menga hamma narsa yoqadi. Kelajakda rejalar qanaqa? Katta bo'lganimda shifokor bo'lmoqchiman. Mana ertalabdan uyg'ondinglar. Qanaqa bo'ladi kun davomida? Maktabga bordinglar bundan tashqari? Bundan tashqari soat 1da ovqatlanamiz. Keyin 2da tarbiya soatimiz boshlanadi. Nima mavzuda? O'zlarining mavzulari bo'ladi. Aha. Kundalik rejasi. Keyin o'zimiz to'garaklarimiz boshlanadi. Undan keyin 2 soat dars qilishga vaqt beradi. Undan keyin ujum bo'ladi. Aha. Ujumdan keyin esa bir pas toza havoda aylanish beradi. Keyin zaniyaga kiramiz, keyin televizor ko'ramiz, keyin cho'milib, keyin nima edi? Yotishga. Aha. Uxlaymiz. Siz biror to'garakka qatnashasizmi? Qaysinga? Sambo to'garagiga. Aha, yana? Bo'ldi. Yutuqlar bormi? Hali yo'q. Kelajak rejalaringiz qanaqa? Katta bo'lganimda oyoqqa turib olib. Aha. Uylanasiz? Undan keyin? Undan keyin farzand ko'rsangiz? Uni yonida harakat bo'laman bo'lishga. Aha. Xursand birga bo'lishga, baxtli qilishga. Xursand bo'lishiga. Aha. Nechta farzandingiz bo'lishini xohlaysiz? Peshonada yozilgan. Qanaqa ota bo'lishni xohlaysiz? Yaxshi, mehribon, to'g'ri yo'l ko'rsatadigan. Gap bo'lishi mumkin emas. Rahmat. Xo'p, Farruxni taklif qilamiz studiyaga. Buyoqqa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Avvalambor. Avvalambor, assalomu alaykum. Kayfiyatingiz yaxshimi? A'lo darajada. Xush kelibsiz. Rahmat. Studiyamiz yoqdimi sizga? Ha. Farrux, necha yoshdasiz? 13. 13 yoshdasiz. Necha yoshda mehribonlik uyiga kelgansiz? Mana 9 yoshimda kelganman. Demak, bundan 4 yil oldin. Ha. Kim olib kelgan? Esimda yo'q. Ota-onangiz esingizdami? Ha. Xo'p, qanaqa oila edinglar? Yaxshi. Masalan, birga baxtli yashardik. Tug'ilgan kunimni birga o'tkazardik. Har xil o'yin maydonchalariga borardik. Demak, 1-chi, 2-chi, 3-chi sinf paytlaringiz oila davrasida bo'lgandingiz. Ha. Nima majbur qildi ekan sizni mehmonlikka yo kelishingizga? Mana oyim vafot etib qolganlar. Aha. Keyin dadam ishib bizani qaramaganlar, keyin bizani olib kelib tashish. Aka-ukalaringiz ham bormi? Singlim bor. Singlingiz ham mehmonlik uyidami? Ha. Bitta mehmonlik uyida turasizmi yoki boshqami? Bitta mehmonlik uyida turamiz. Aha. Adingiz undan keyin kelmadilarmi? Yo'q.
Mesela hazır adis kurutken buluşlar mı mümkün? Ha. Ulu gelme değil biz. Dedem beni tez rahat ettiğini sizi sağındım. Kup içer miydiler? Ha. İçkendeki uzlarını kanak tutardılar. İçkendeki uzunu yokat koyardı. Hı hı. Mesela ne malıkladı? Mesela bir gün kıladı. Bizden pul soruyordu. Sizler kaçtan pul alırsınız? Bilmiyorum. Kim yine uklap kalardılar böyle. Şunu söyleyen, yine urgenler bırakılardı. Çınarlı. Burada başka aile sizi alıp getirmendiyse, yakışı şarait bilen, haklı yerindeyiz? Ha. Burada talepleriniz var mı? Yok. Hansı yukonu ki ha. Sinemem razı beledim, ben bilen küçük. Sinemem razı beledim. Eğer de burada aile sizden bakıcı olsa, elbette sininiz bilen bir yalış gerek. Ha. Akşam boyunca beni taşıp gitmezsen, Juva'ya götürken de, ki yine mekhir koyup, uzun balasını kuruşunu istekler. Siz onu günüme verirsiniz ki? Mağulaki yakışı okuşumunu, haridem kış kaçan mağularla yaman bulmasını istekler. Hı hı. Katta bu siz için? Katta bu siz rejili kanaka? Bayanı bulmakçı ben, bayanıdan kendinde ilanemem, ilan gelinden sen, Farzandlarımı yaxşı tərbiyələb baxıb yaxşı yollərə varam. Top topda esin tanıgan aqlı bola ekansız. Singlis qiynalmaganmı mehribonlik uyda? Singlim olgina qiynalgan, keyin o'rganib ketgan do'stlari bilan. Bo'ldi yig'lama, bet yaxşı. Hamma mana ko'ryapsan-ku, hamma yuribdi. Hali do'stlaring ko'payib ketadi. Mazza qilib yuradi. Boshda o'zingizni ham moslashishingiz qiyin bo'lgan bo'lsa. Ha, ozgina keyin do'stlarim kelib yordam bergan. Menimcha eng yomoni ota-onalarni aldab ketishi. Ko'pchilikda shunaqa bo'ladi. Ha. Bir haftadan keyin kelaman yoki bir yildan keyin olib ketaman deydi. Olib ketmaydi. Bir narsani men iltimos qilmoqchi edim. Teleekran orqali ko'rib o'tirgan teletomoshabinlarimizdan hozir ko'plarini gapiryapmiz. Qarindoshlari bor. Hayot ama holalarim bor deyapti. Qarang, bular sizdan kechishmagan hali. Davlat bularni tashab qo'ymaydi, xavotir olmang. Sizdan pul yoki moliyaviy ehtiyoj kerak emas bu bolalarga. Bu bolalarga ozgina sizni mehringiz kerak. Bu yerda ishoning, sizdan ko'ra ko'proq mehr beradiganlar bor, lekin sizning mehringizga talpinishyapti. Men iltimos qilardim. Mana shu zangor ekran orqali ko'rib o'tirgan qarindoshlar, baribir jigarni mehri, jigarni tafti boshqacha 2 soat vaqt ketadi. Ketsa, iltimos shulardan xabar olib turing. Tushunarli. Rahmat. Turayotgan bo'lsak, bularni ko'pchiligida ota-onam ichkilik ichardi, otam ichardi, shu uchun ham uyimizda janjal bo'lardi va hokazolar. Men buni hamma ota-onaga aytaman, o'sha uyda nosog'lom muhitni yaratmanglar, bolalarni ongini zaharlamanglar. Bolalar juda ham ta'sirchan, juda ham nozik va bular hamma narsani og'riq bilan qabul qiladi. Va bu opamizni bitta gaplariga men qo'shimcha qilib ketmoqchiman, o'sha bola olish masalasida ko'pchilik chiqadi-da, murojaat qilib, boshqa qilib. Aytamanki, siz ruhan tayyormisiz o'sha farzandni farzandim deb bag'ringizga qabul qilishga? Uni tarbiyasi bor, ertaga uni o'tish davri bor, o'smirlik davri bor, balog'at davri bor, har bitta davr haqida ma'lumotga ega bo'lsangiz, o'sha qiyinchiliklar bo'ladi, moslashib olguncha tayyor bo'lsangiz boring, bo'lmasam bormang, bolani bezovta qilmanglar deymiz. Yo'q deydi, biz hali o'ylab ko'ramiz, hali tayyor emas ekanmiz deb qaytishadi. Haqiqatan ham to'g'ri nima berdingiz, chunki bular o'zi shundoq ham jarohatlangan, o'zi shundoq ham qalbi yarimta. Yana bularni qalbini jarohatlashni keragi yo'q deb hisoblayman. Tushunarli, ota-onalar bilan bog'liq vaziyat tushunarli. Mana siz tarbiyachisiz, baribir o'sha mehribonlik uyidagi, demak, o'quvchilarda qandaydir o'ksinish bo'ladi. Juda to'g'ri. Biz har bir guruhda 15 tadan bola bo'ladi. Bizning mehribonlik uyimizda o'g'il bola, qiz bola oila sharoitiga moslashtirilgan, 16 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan bolalar bir oila bo'lib yashashadi. Ular o'zaro o'rtasida biz shu aka-ukalikni ko'proq shakllantirishga, o'zaro mehrni bir-biriga yordam berishlarini, olobaholarga o'qishini va mana shu ota-onasining qilgan kamchiligini ertaga hayotda takrorlamasligini, lekin ularni yomon ko'rishni bilmaymiz. O'zingizni ham qiynalsanglar kerak ba'zida. Tushunasizmi shu mavzuda? Marhamat, sizlarni eshitmoqchiman. Masalan, qizlar yoki bo'lmasa o'g'il bolalar o'smirlik davri bor. Ya'ni qaysidir muddat hattoki ayrim bolalar ota-onasini yomon ko'rib qoladi. Shu jarayonda bevosita sizlarni ham tarbiyachi sifatida o'qishlamay qolish mumkin. Praktikamda men 30 yildan beri ishlayman mehribonlik uyida. Praktikamda men hozirgi farzandlarim o'sha 25-30 yoshli уже farzandli nevarali ona hisoblanaman-da, u tarbiyachi sifatida. Lekin shu paytlarda bilasiz, mehribonlikda sovg'alar bo'ladi.
bizani ona sifatida ko'rishmaydi, iloji boricha haftada bir ko'rinib qoladigan, o'sha ichib keladigan onasiga yiqib qo'yishadi shu narsalarni. Onasini ko'rdi, talpini, voy oyjonim keldi, yashirib qo'yadi o'tgan bo'tki. Ko'rishadi, men endi u narsani men e'tiborliroq bo'ldim-da, shu именно o'sha Diana degan qizimda chiqib ketgandan keyin, bir oydan keyin keldi deb mehribonlikka. Qani o'sha talpinib sog'inarding, onangni rosa hurmat qilarding. O'zing yemagan narsalarni onangga olib qo'yarding. Qani o'yim bilan yashayotsam-sam yo'q dedi. Menga u onamni onamga men faqat pulim kerak ekan. Men o'zim kerakmas ekanman. Chunki men onam uni yo'q, ularda mehr qolmaydi. O'sha tashab ketayotganda olalar shuni o'ylasin birinchi. Aqshlik psixologlar 50-yinchi yildan 70-yinchi yilgacha bo'lgan oralig'ida o'sha bolalar uyida voyaga yetgan bolalar va sog'lom oilada katta bo'layotgan bolalar o'rtasida tajriba o'tkazgan. Tajribada nima aniq bo'lgan? Har 3 oyda bolalar uyida katta bo'layotgan bolalar o'sha sog'lom muhitda katta bo'layotgan bolalarga nisbatan 1 oy orqada qolish kuzatilgan. Bu yerda tarbiyachilarda aybi yo'q, bu psixologiya shunaqa. Birinchi savolim bor edi. Bizda bola asrab olish qanchalik oson yoki qanchalik qiyin? Men ijtimoiy tarmoqlarda kuzataman, juda ko'p hujjat qilish kerak, qog'ozbozlik, lekin shunaqa oilalar bilaman. Yillar davomida bir-birini yaxshi ko'radi, farzand bo'lmaydi, tashxis qo'yilgan, lekin bola asramoqchi bo'ladi, iloji yo'q. Mana O'zbekistonda bitta bolani o'sha bolalar uyida katta qilish 1 oyda 10 million so'mga tushar ekan. Ularga 100 million bersangiz ham kamda, lekin ularga mehr berib bo'lmaydi, 100 million so'm bilan 1 milliard bilan ham mehr berib bo'lmaydi. Boyagi savolga iltimos javob bersangiz, qanchalik bizda bola asrab olish tizimi qanaqa? Bu osonmi? Oson bo'lsa qanaqa qilib oladi? Bola asrab olish jarayoni nega qiyin? Nega xalqimiz bola asrab olish jarayonida ko'p hujjatlar talab etilganligi yoki ko'p vaqt talab etilganligi sababli ayrim oilalar hattoki o'sha ajrashish jarayonigacha kelib qolishdi. Bu jarayonni qisqa va sodda xalq tilida tushuntirib bermoqchiman. Bu jarayon aynan bugungi kunga qadar, ya'ni prezidentimizning oxirgi qarorlari 9-avgustdagi 52-15, 52-16 hamda 62-75 sonli farmonlari bilan qayta tartibga olindi. Bu hozir xalqimizda shunaqangi ongida shakllanib qolgan farzandni biz ola olmayapmiz. Lekin mehribonlik uyida shuncha nafar, bolalar uyida shuncha nafar bolalar bor, lekin nimaga bizga berishmayapti degan xalqimizda shunaqa shakllangan. Endi men sizga qo'pol qilib tushuntiraman xalq tilida. Misol uchun bugungi kunda bolalar uyi 3 yoshgacha bo'lgan bolalar uyi aynan Sog'liqni saqlash vazirligi tizimidagi tashkilot hisoblanadi. Chunki 3 yoshgacha bo'lgan bolalarda asosan ularda ta'lim tarbiya berilmaydi. Ularning asosan hayoti, ya'ni hayotini saqlab qolish va birlamchi ehtiyojlar, qornini to'yg'izish, boshqa masalalar. 3 yoshdan keyingi holatda bolalar xalq ta'limi vazirligi tizimidagi mehribonlik uylari, bolalar shaharchalariga o'tkaziladi. 16 uzoq 18 yoshgacha maktabga borib, maktab tugatishigacha. Endi bu jarayonda misol uchun bugungi kunda kechirasizlar, men Sog'liqni saqlash vazirligidan uzr so'rayman. Hozir statistikani aniq eslolmayapman, bolalar uyida nechta bola borligini, adashmasam 400 atrofi. Lekin unga navbatga turgan fuqarolarimiz soni 1000, 2000, 3000 dan ortiq. Xalqimizda mana studiyadagilarda ham savol tug'ilishi mumkin, nimaga shu 400 nafar yoki 500 nafar bolani shu 1000 nafarga berib yubormaymiz degan savol tug'ilishi mumkin. Shuni berib yuborganimizda muassasalarda bola qolmas edi. Shu muassasalarni bekitardik degan. Lekin joyi bor. Agar sizni o'sha bolalar uyiga olib borib, o'sha bolalarni ko'rsatganda siz qo'pol qilib aytganda bola olish fikridan qaytib ketishingiz ehtimoli. Siz hozir demak chaqaloqlarni nazar tutyapsiz. Chaqaloqlarni. Bolalar uyi, xalqimiz tushunchani farqlab olish kerak. Bolalar uyi degan tushuncha bor, mehribonlik uyi degan tushuncha bor. Bolalar uyida 3 yoshgacha bo'lgan chaqaloqlar, mehribonlik uyida 3 yoshdan keyingi bolalar bo'ladi. Ya'ni qay ma'noda aytmoqchiman? U yerdagi 400-500 nafar bolalarimiz bugungi kunda faqat tibbiy muolajaga, tibbiy ko'makka muhtoj bo'lgan bolalar. Assalomu alaykum. Bola qabul qilish, tarbiyaga olish bo'yicha vasiylik homiylik organiga borib murojaat qilinadi. Ariza yoziladi va ariza tashlanganda o'zi haqida to'liq ma'lumot, er-xotin pasport kopiyalari, nusxalari, mahalladan yashashligi haqida hamda shu mahallada ijobiy tafsirlanishi, yashayotgan tuman yoki shahrida ijobiy tafsirlanishi to'g'risida, keyin ularni yana qo'shimcha me'yoriy hujjatlari bor. O'shalarni topshirganda bolani borib oladi. Lekin bolani sizga shunchaki bermaydi. Ana o'sha er-xotin kelayotgan er-xotin yashayotgan hududiy profilaktika inspektori hududidan bu muqaddam sudlanmaganmi? Ruhiy nosog'lommasmi? Yoki oligofreniya, shizofreniyada turmaydimi?
yoki ko'zni venerologik dispanseriya deydi. O'shanaqa nimalarda turmay, har tomonlama o'rganilib, bular keyin bolani sizga berish bermaslik. Albatta, komissiya tuziladi. Saqlab olmoqchi bo'lganlar oilali bo'lishi shartmi? Ya'ni faqatgina biror bir ona, yolg'iz ona yoki bo'lmasam yolg'iz ota saqlab olishi mumkinmi? Yo'q, saqlab olishi mumkin yolg'iz ota, yolg'iz ona, lekin ularni davlat İçki işler vazirligida mana 12 toifa degan narsa bor. İçkilikka ruju qo'ymagan bo'lsa har tomonlama, nima bo'lmasa, nima deydi, jinoyatga nima bu moyilligi bo'lmasa, uydagi sharoitni kelib o'rganib chiqiladi komissiya. O'rgangandan keyin kelib, keyin shu bolani berish bermaslik to'g'risida qaror qabul qilinadi. Misol uchun kimdir farzand ko'radi, uni boqa olmaydi. Uni akasi yoki o'kasi farzandsiz farzand qo'ymoqchi. Unga ham bizda anovda to'siqlik juda ko'p. O'sha narsani tugatishdi, vaqti shunaqa yo'li bormi? Mana yuristimizga savol. Siz aytayotgan holatlarda amaki, xola yoki qarindoshlar olsa bo'ladi. Uni tuman shahar hokimiyatlarida voyaga yetmaganlar bilan ishlash komissiyalari hozir faoliyat ko'rsatyapti. Borib murojaat qilsangiz, ya'ni siz sharoitingiz to'g'ri kelsa, olsangiz bo'ladi. Rahmat. Tushunarli, katta rahmat. Huquqshunosdan yana bir savolga javob olmoqchimiz. Bizga avvallar juda ko'p murojaat kelardi. Demak, mehribonlik uyi bitiruvchilariga uy berilmaganligi yoki bo'lmasam hokimiyat tomonidan uy belgilanadi-yu, ammo vaqt o'tgandan keyin tortib olish holatlarini ham eshitganmiz. Bitiruvchilarning, ya'ni demak, mehribonlik uyi bitiruvchilarining qanday haq-huquqlari bor? Mana mehribonlik uylari bitiruvchilariga uy beriladi. Berilganda qay holatda beriladi? Agar ular shu mehribonlik uyda bitirib qanaqa yotoqxonalar ajratilyapti. Ko'pchilik mana mehribon uylarida chiqqanda xabaringlar bor, yotoqxonalarda yashashyapti. Va ularni uy joy berishga ularni navbatga turadi tuman shahar hokimiyati. Birinchi mana xudoga shukr O'zbekistonda yaxshi nimalar ketyapti, islohotlar boryapti. Ana shu birinchi mehribonlik uylarida chiqqanligiga beriladi. Mana bu qiynalgan oilalar o'zi ikkinchi masalada, birinchi shular o'chirda turadi. Buni o'zi natijasida o'qishni bitirib davlat muassasasi o'zi ishlayotgan bo'lsa, bunga albatta uy joy ajratiladi, huquqiy normativ hujjatlar bilan. Shunday birorta mehribonlik uyi bitiruvchisi, ana mana shu hokimiyat bilan bog'liq muammoga uchrasa, uy ola olmasa, qayerga murojaat qilish kerak? O'sha shahar tuman prokuraturasi voyaga yetmaganlar bo'limi bor. Ana o'sha voyaga yetmaganlar bilan ishlash bizni O'zbekiston Respublikasida voyaga yetmaganlar raisi respublika prokurori hisoblanadi. Shahar tumanlarda shahar tuman prokurorlari ana o'shalarga murojaat qilsa bo'ladi. Katta rahmat bor. Mani ko'rib turgan shu farzandlarni qarindosh urug'iga ming la'nat demoqchiman. Uzr. Aytishadiki, boqa olmaymiz. Oldingi paytda yo'qchilikda ham boqishgan. Bola o'lib qolmaydi ochlikda. Ko'pchilik bolasini tashlab ketadi, o'gay onadek, lekin o'gay onalarni ham zo'rini ko'rganmiz. Qarindosh urug' qabul qilmaganman, tushunolmayman. Shuning uchun agar bizani ko'rib turgan bo'lsanglar, ertaga shu qizlar zo'r darajada erishsa, yaxshi stol egasi bo'lsa topib keladi shular. Keyin mana shu mehribonlik uydan ovoza dedingiz, men bu narsalarni ham guvoh bo'ldim. Davlatdan narsa kutgan uchun olyapti ko'p. Xafa bo'lmanglar, mana ko'rayotganlar. Davlatdan kutyaptiki, oladi, uy joy beradi, pul beradi. Oldin shu saqlab olyotgan ota-onalarni o'ziga menimcha tarbiya kerak deb o'ylayman-da. Uzr, bor yaxshilari. Lekin bular ham ishonib beradi, shuning uchun iltimos, davlat hamma narsa qilib beryapti bizaga. Lekin buni biz ishlashimiz kerak, dangasa bo'lishimiz kerak emas. Shuning uchun uzr so'rayman. Qarindosh urug'iga essiz odamsizlar. Boshqa gapim yo'q. Rahmat katta. Zo'r gaplarni gapirdilar Nargiz opam. Haqiqatan O'zbekistonda hech kim ochidan o'lganini eshitmaganmiz. Rizq Allohdan. Yaxshi niyat bilan agar farzand dunyoga kelsa, uni rizqini Alloh beradi. O'zi aslida ota-ona bo'lish bu dunyodagi eng katta baxt o'zi. Ota-onalik maqomiga sazovor bo'lgan insonlarni eng baxtli insonlar deymiz. Buni o'zimiz ota-ona bo'lganimizdan keyin bilganmiz. Bu qizlarni tashlab ketayotgan, mehr bermayotgan insonlar haqida bugun ko'proq gapirsa yaxshi bo'lardi. Bola asrab olishdan ko'ra, chunki astoydil bolani asrab olaman degan inson asrab oladi. Har qanaqa vaziyatda ham ilojini topadi. Ko'chada svetofordagi bolani bittamiz yur, men seni uyga olib kirib, cho'miltirib, kiyintirib, ovqatlanib chiqarib yuboraman degan jasoratni ko'rsatmaganmizdi. Dokumentni soddalashtirish haqida boyadan beri gapirib yotibmizdi. O'sha bolani olib kirib, bir pela choyni berishimiz uchun uyimizda dokument kerak emas, lekin shuni ham qilmaymiz. Balkim yaxshi niyat bilan ota-ona bo'lgan, balkim sevgi, muhabbat ortidan tasodifan ota-ona bo'lib qolgan insonlar ham ota-onalik vazifasini umrini oxirigacha bajarishini xohlagan bo'lardi.